Саломатлик юлеклары. Бу озиге хас янги чунча. Бүгін көпләп юрташларымызны аммави спортке джарпылышнын табыр жойз болса, сырли кәліті болды. Дейш мүмкін. Бүгін нафақат пайтақты, балки республиканың түрлі чекке худудларда хам бу тәжірибе аммалашмақты. To'g'ri aytasiz, muxbirimiz Sarvinoz Abdumo'minova aynan mana shunday salomatlik yo'laklarining ahamiyati va uning ijobiy xususiyatlari haqida lavha tayyorlagan, birgalikda ko'ramiz. Har birimiz kundalik hayotimizda ishga, o'qishga yoki boshqa biror bir manzilimizga yetib olish uchun foydalanadigan piyodalar yo'lakchasi bugun butkul o'zgacha qiyofada, ya'ni salomatlik yo'laklariga aylantirildi. Piyodalar yo'lagi endi avtomobilsiz harakatlanuvchi barcha yo'lovchilar uchun moslashmoqda. Joriy yilda start olgan loyiha o'zining birinchi bosqichini yakunladi. O'ziga xos zamonaviy salomatlik yo'laklari barpo etilyapti. Bir kunda 50 metrdan ortiq yo'l tayyor holga keltirilib, qurilish ishlariga 50 dan ortiq ishchilar, maxsus texnika va mutaxassislar jalb qilinmoqda. Bu jarayonda yo'l chetlari bilan birga piyodalar o'tish yo'laklari, svetoforlar joylashuvi hamda ularning qulaylik tomonlari ham inobatga olinmoqda. Hozir kunda, demak, Farg'ona yo'li ko'chasidagi 4 km yo'lak qurib bitkazilgan. Bundan tashqari, Shotrosevelli ko'chasida ham 4 km yo'limiz qurib bitkazildi. Ahmad Donish ko'chasida 2 km 200 metr yo'lak bir taraflama bu, uni yana ikki tarafga ko'paytirish kerak bo'lsa, demak, 13 km'dan 26 km yo'lak hozir qurilib, foydalanishga topshirildi. Salomatlik yo'laklari 2021 yilda 50 km'ni dan ortiqroq bo'lgan qismni o'z ichiga qamrab olgan. Bu o'sha, demak, Toshkent shahridagi markaziy ko'chalar, o'sha Alisher Navoiy ko'chasi, Deli Taraqqiyot ko'chasi, Ahmad Donish ko'chasi, kichik halqa yo'llari va shunga o'xshash 50 km yo'ldan iborat bo'lgan qismda yana qurib bitkaziladi. Piyoda yurish, velosipedda harakatlanish ayrimlar uchun erish tuyuladi gohida, lekin salomatligini birinchi o'ringa qo'yuvchi hamyurtlarimiz uchun bu kabi yo'laklar ayni muddao bo'ldi deya olamiz. Yurish eng foydali fizkultura bittasi shu yurish. Yugurish, gimnastikadan hammasini to'plab olib kelgandi. Nerv joyiga tushadi, sog'liq uchun yaxshi, qon yaxshilanadi. Yurishlarimiz biz uchun nafas olishlarimizga, oyoqlarimizni og'rishiga hammasi foydali. Ayniqsa mash tekis yo'l bo'ldi, suvni bo'yida mazza qilib navarlarimni, avarlarimni olib chiqib, kolyaskalarda aylantirib yuraman. Yayov yurish kerak, juda ham foydali. Inson o'zini sog'ligini o'ylasa, kundalik dasturida sport bilan shug'ullanadi, qay bir turi bo'lmasin. Men xursand bo'ldimki, mana 2016 yil Buyuk Ipak yo'lini O'zbekistondan Xitoy tomonga yo'nalish olganimda, o'sha qaytayotganimdan keyin xavos qilgan edim. O'zbekistonda ham shunday yo'llar bo'lsa, mana bugun ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Endi bu yo'llarga yoshlarimiz aynan velosipedga qiziquvchi sportmenlarni va shu yo'ldan o'zini qoidasi bo'yicha yurishni talab qilgan bo'lardi. Ayni damda mana shunday yo'laklar. Toshkent shahrida 20 km, Samarqandda 14 km, Buxoroda 11 km, hamda Qashqadaryoda 5 km masofada qurildi. Tajriba sifatida amalga oshirilayotgan mazkur loyiha 2022-2023 yillar oralig'ida respublikamizning barcha hududlarida joriy etiladi.